Abdullah ibn Hanzala. Abdullah ibn Hanzala ibn Abu Amr radhiyallahu anhu. Bazı manbalarda babasiga nisbat berib, Abdullah ibn Rohib ham deyilgan. Rohib bu Amr bo'lib, ismi Abdu Amrdir. Bu zot ibn Ghasil va Abu Abdurrahmon kunyalari bilan mashhur. Abdullah ibn Hanzala radhiyallahu anhu hijriy 4-chi, milodiy 625-chi yilda tavallud topgan. Ibn Sa'd esa Uhud jangidan 7 oy o'tib Madinada tug'ilgan deydi. Otasi Hanzala ibn Abu Amr ibn Sayfi ibn Numan radhiyallahu anhu. Uhudda shahid bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u shahid bo'lganida junub holatida bo'lgani sababli farishtalar g'usul qilganini aytganlari rivoyatlarda mashhur. Onasi Jamila bint Abdulloh ibn Ubay ibn Salul. Manbalarda Abdullah ibn Hanzala radhiyallohu anhuning 8 nafar o'g'lining barchasi Yazid ibn Muaviya davridagi Harra jangida halok bo'lgani keltiriladi. Abdullah ibn Hanzala radhiyallohu anhu shayton bilan uchrashgan sahobiy sifatida ham mashhurdir. Bu voqea shunday bayon qilinadi. Bir kuni Abdullah ibn Hanzala masjid tashqarisida turganida shayton unga duch keladi. Shayton: "Ey ibn Hanzala, meni taniysanmi?" deb so'raganda ibn Hanzala radhiyallohu anhu: "Ha, taniyman. Sen shaytonsan," deydi. Shunda shayton: "Meni qayerdan taniding?" deb so'raydi. Ibn Hanzala radhiyallohu anhu: "Masjiddan chiqib, Allohning zikrida edim. Senga nazar solishim bilan zikrdan to'xtadim," deb javob bergan ekan. Abdullah ibn Hanzala radhiyallohu anhu yoshi kichikligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zamonlaridagi Badr, Uhud va boshqa janglarda ishtirok etmagan. Abdullah ibn Abu Sufyon aytadi: "Abdullah ibn Hanzala vafot etganidan so'ng uni tushimda chiroyli suratda ko'rdim. Sen o'ldirilmadingmi?" deb so'raganimda u: "Ha, shunday edi. Ammo men Rabbimni uchratdim. U meni jannatga kiritdi va undagi noz ne'matlardan istaganimni tanovvul qilmoqdaman," deb javob berdi. Ibrohim ibn Munzir aytadi: "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etganlarida Abdullah ibn Hanzala 7 yoshda edi. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan va u zotdan hadis rivoyat qilgan. Manbalarda u kishining qancha hadis rivoyat qilgani haqida aniq ma'lumotlar uchramaydi." Abdullah ibn Hanzala radhiyallohu anhu hijriy 63-chi, milodiy 683-chi yilda Ummaviylar va Abdullah ibn Zubay radhiyallohu anhuni qo'llab-quvvatlagan Madina aholisi o'rtasida yuz bergan Harra jangida halok bo'lgan.